2005-yil 18-noyabr pitomlikdamiz. Bu yerda Pritsa hamda Pritsa o'riklari va hamda Black Splendor olxo'rlari ko'chat qilingan. Mana ko'rib turibsiz, tagi haqiqiy mirabalandan ulangan Pritsa o'rigi. O'zbekistondagi eng erta o'rik. May 5-sida pishadi. Havo yaxshi kelsa, hatto 1-2 kunlari ham terim boshlagan paytlarimiz bo'lgan. Hosildorligi yaxshi. Shu ko'chatdan hozir sotamiz. Shuning uchun videosini ko'rsatyapman. Shuningdek, eng yaxshi sliva bor O'zbekistonda, bu Black Splendor slivasi. Mana undan ham bor, ko'rish mumkin. Black Splendordan ham ko'p emas, sotiladigani bor va kimga haqiqiy toza yarim pakana intensiv payvandayli ko'chat kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Sifatli o'zimizga deb qilganmiz, lekin ozgina pul zarur bo'lgani uchun majbur sotilyapti. Lekin o'zimiz bog'imizga ekamiz degan rejada qilgandik. Mana ko'chatlarni ham qalinligini ko'rsanglar bo'ladi. Mana bosh barmog'imdan qay darajada. Mana ko'chatlar hammasi sifatli, chiroyli bo'lgan. Tagi mana haqiqiy mirabaland o'zim yetishtirganman. Naviga ham 100% kafolat beramiz. O'zimizni bog'dan olib tayyorlangan ko'chatlar. Pritsa o'riklari va Black Splendor olxo'risi bor. Ko'p emas. Shuni xohlovchilar bo'lsa aloqa chiqsanglar bo'ladi.